Салом, айз достом, сіз білян дәді. Бүгінгі видеода, ман сізге Alpari Broker-да қаны қолып регистрациядан ұтсам болады, Alpari Broker-да қаны қолып верификация қысам болады, нема қылыш керек, қайсы кнопкаларын болыш керек деген сауаларызге жауап берім. Яна қошымшасыге, реал қысап қандық ұтсам болады, оны қаны қолып MTTOR-ге улейман, демо қысап қандық ұтсам болады, оны қандық MTTOR-ге улейман деген сауаларыз бар. Оны ям қошып тұрып, бүгінгі видеода көрсетемін. Яна кейін ДПС сұхбатыда депозит кіртіш ва чығарыш қайсы кнопкаларда қатты қандық qilinadi degan savol bor va demo tugab qolsa qanday qilib o'sha demoni yengillasam bo'ladi degan savol bor. Qarochi, hamma savollarni yig'ib-yig'ib bitta video qilib chiqarishga qaror qildim. Shuning uchun videoni boshidan oxirigacha ko'ring. Shunda bitta ham savolingiz javobsiz qolib ketmaydi deb umid qilaman. Xullas, ekraningizdagi chiqqan QR kod bor-ku, o'sha QR kodni telefoningizni ekranga yo'naltirib, skaner qilib, mana shu registratsion bo'limga to'g'ridan-to'g'ri kirishingiz mumkin. Yo'q, men telefonda emas, kompyuterda o'taman desangiz, muammo yo'q. Buni ham qulayligini tayyorlab qo'ying. Ama videoni shuni pastiga o'tasiz. Birinchi link orqali mana shu registratsiya bo'limiga to'g'ridan-to'g'ri tushasiz. O'ylaymanki, sizga yetarlicha qulayliklar yaratildi. Hozir bo'lsa, birinchi qiladigan ishimiz bu Alpari brokerida registratsiyadan o'tamiz. Buning uchun yuqoridagi yashil knopkani, zaregistrirovatsiya degan knopkani bosamiz. Bu yerda mana bu kerak emas narsani Alparini admin qilib turamiz. Bu yerda bizga so'rayapti broker. Ismingiz, familiyangiz, email pochtangiz, ya'ni keyin telefon nomeringizni so'rayapti. Pasportingizda qanday yozilgan bo'lsa, ism, familiya, xuddi shuna yozilgan bo'lishi kerak. Mana bu email pochta, telefon nomer o'zingizniki bo'lishi kerak. Agar email pochtada o'zingiz ismingiz yo, masalan, shu nickname bo'lsa ham shu narsa qilmaydi. Aynan siz mana shu do'st bo'lish kerak, mana shu telefon va mana shu email pochtaga. Lekin ism, familiya xuddi pasportingizdagidek bo'lishi kerak. Endi qarang, mana shu yerda men hozir masalan shu lotin harflari bilan dado deb yozdim. Mana bu yerda поле заполнено неверно. Вот. Узбечики перевод халили. Выбрать другой язык. Майдон ноутору тулдырген. Вот. На маге. Мабетте ру тұрыпты тұрыма. Руны бізе инглишчеге отқызамызы. Инглишче да бетте name деп тұрыпты. Так. Узбечи отқызели. Бетте номы. Деме бізе дадо. Дабезамызы. Кейен фамилияге трейлер. Ага. Ишканақа хато йо. Болды мамнақа қызыл. Йозуле чықмады. Майдон ноутору тулдырген деп чықмады. Endi agar mana bunaqa to'g'ri yozgan bo'lsangiz ham maydon noto'g'ri to'ldirilgan deb yozilayotgan bo'lsa, mana bu yerda ishingizda bo'lsa bunaqa probel qolib ketgan bo'ladi. Yoki boshida bitta probel qo'yib yuborgan bo'lishingiz mumkin. Shunga diqqatliroq bo'ling. Qarochi, ism, familiya, o'zingizni pasportingizdagi ism, familiyani yozasiz. Bo'ldi. Bu yerga endi email pochtamizni yozishimiz kerak. Email pochtangiz ishingizda bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri yozib ketaverasiz. Agar to'g'ridan-to'g'ri ishingizda bo'lmasa, Gmail-imga o'taman. Mana bu yerda account Google degan knopkani bosamanda, mana bu yerdagi adresni olib turib, kopirovatchi bosaman. Keyin qaytib mana bu yerga stavit knopkasini bosaman. Bo'ldi, email yozildi. Endi telefon nomer. Telefonlarni to'g'ri kiritasiz, chunki broker sizga SMS jo'natadi, xol-ahvol so'rab telefon qilib qolishi mumkin. Qarochi, o'zingizning qo'lingizdagi ishlab turgan nomer bo'lsa. Davom ettirish knopkasini bosamiz. Mamlakat O'zbekiston. O'zbekistonga tushamiz. Так, shahar Toshkent. O'zingizning shahringizni yozasiz. Toshkent O'zbekiston Respublikasi. Так, endi fuqarolik. Fuqarolik O'zbekiston boshqa davlatdagimi? Qarochi, shunga qarab yozasiz. Keyin davom ettiring degan knopkani bosasiz. Bu yerda bizga elektron pochtamizga ro'yxatdan o'tishni yakunlash uchun tasdiqlash kodingizni kiriting deyapti. Demak, yakunlash uchun kodimizni kiritishimiz kerak ekan. Qayerdan olaman kodni desangiz, kodni olish usulini tanlang. Elektron pochtadan olamizmi yoki SMSdanmi? Bizga elektron pochta qulay. Agar sizga SMS qulay bo'lsa, SMS-ni bosasiz. Elektron pochta bo'lsa, elektron pochta. Qarashib, biz elektron pochtani tanladik. Tasdiqlash uchun bosamiz. Hozir broker bizga topshmoq beradi, deylik. Ushbu tartibda tanlang deyapti. То есть, birinchi strelka, keyin ikkita tochkali. Mana strelka va keyin tochkali. То есть, bu nimaga kerak bu topshmoq desangiz, siz hech qanaqa robot emasligingiz, algoritm emasligingiz bilish uchun mana shu narsani beradi. Demak, biz kodni oling degan knopkani bosamiz. То есть подряд bosib kelaverasiz. Bu yerda yozyapti, kod elektron pochta manziliga yuborildi. Boya biz registratsiya paytida kiritgan elektron pochtamiz bor-ku adres. O'sha adresga broker bizga kod jo'natadi. Mana bu yerda kod kelgan mana brokerdan. Bu kodni hech kimga bermang deyapti. Orqaga qaytamiz. Qo'yamiz 0938 hammasi joyida. Men bu galochkani qo'yib qo'yishingiz mumkin. Men Alparidan elektron pochta xabarlarini olishga roziman. Qanaqadir yengillik yoki bo'lmasa qanaqadir xabar kelsa, elektron pochtangizga to'g'ridan-to'g'ri jo'natiladi. To'liq ro'yxatdan o'tish knopkasini bosamiz. Bir pas kutamiz. 1-2 sekund ko'p emas. Tabriklayman. Mana sizni lichniy kabinetingiz. Даже mana broker ham sizga aytyapti. Salom, dado, beta o'zingiz ismingiz bo'ladi. Alpariga xush kelibsiz deyapti. Keling, hozir knopkalari ko'pligidan xavotir olmaydi. Hammasini o'zi paradga qilib tashlaymiz mana bu yerdagi. Ko'rasizmi, strelka pastga emas, tepaga.
qarab turibdi, pastga hammasini tushirib tashlaymiz. Bo'ldi, mana bu yoq tozalandi. Mana bularni ham tozalab tashlaymiz, chunki ko'zimizni hech narsa mazolik qilmasin. Всё, hammasi tozalandi, hammasi joyida, hech kim hech narsa qo'rqitmayapti. Mana bularni olib tashlasangiz ham bo'ladi, mushak chiqmaydi. Top toza. Hozir registratsiyaning birinchi qismini tugatdik. Endi sekin registratsiyaning ikkinchi qismiga o'tamiz. Mana bu yuqoridagi mana hisobim degan knopkani bosmaymiz-da, mana bu yerda просто mushkani yo'naltiramiz. Bu yerda mijoz profili degan knopkani bosamiz. Mijoz profili knopkasini bosganimizdan keyin mana hisobim va hokazo bizani shaxsiy ma'lumotlarimiz, ya'ni biz kiritgan ism familiyamiz, hozir mana o'zbekchaga emas, anglisiga o'tkazinglar. Так, full name, ya'ni ism, familiya, mana shu siz o'zingiz ismingiz, familiyangiz bo'ladi. Mana bu yerda jinsini ko'rsatish erkak, ayol, qanaqaligiga qarab tanlaysiz. Tug'ilgan kuni o'zgartirishni boshlaymiz. Так, bu yerda saqlash. Bo'ldi. Siz tug'ilgan sanangizni yozdingiz. Так, agar elektron pochtangizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, elektron pochtadan o'zgartirish knopkasini bosasiz. Yoki telefon raqamingizni o'zgartiraman desangiz, raqamni o'zgartirish knopkasini bosasiz. Qolgan ish narsaga ha, yo'q deb javob bermaysiz. Bo'ldi. Sizdan kerak bo'ladigan narsa, bu yerda o'zingizni jinsingizni va tug'ilgan sanangizni ko'rsatish kerak. Qolgan narsalarga tegmaymiz. Bo'ldi. Sizni registratsiyadan o'tdingiz deb tabriklasam bo'ladi. Lekin xursand bo'lishga shoshilmaymiz, chunki oldinda bizni verifikatsiya kutyapti. Demak, verifikatsiyaga kirishamiz. Verifikatsiyaga kirish uchun pastroqqa tushamiz. Mana bu yerda hujjatlarni yuklang degan joy bor. Qaysi hujjatni yuklamoqchisiz? Ya'ni mana bu yerda tanlang deb yozib qo'ygan, o'shani ustiga bosamiz. Pasport ID. Biz hozir brokerga kimligimizni ko'rsatishimiz kerak. То есть, mana men demaymiz, endi просто pasportimizni yuzini ko'rsatishimiz kerak. Bosamiz. Pasportimizni qaysi mamlakat tomonidan berilganligi, bizga O'zbekiston bo'lsa, O'zbekiston, boshqa davlatniki bo'lsa, boshqa davlatnikini tanlaysiz. Keyin pasportni bosamiz. Agar sizda qo'lingizda pasportingiz bo'lsa, pasportni tanlaysiz. Agar pasport o'rniga sizda ID karta bo'lsa, ID karta deganini tanlaysiz. Endi mana bu yerda namuna bor. Uzoqdan rasmga olmang yoki bo'lmasa, yaqindan rasmga olib, qaysidir burchaklari ko'rinmay qolmaydigan qilib rasmga olib qo'ymang deyapti. Hammasini chotka qilib, to'rtta qirrasi ko'rinadigan va yozuvlari o'qisa bo'ladigan qilib rasmga olasiz, mana bu yerga jo'natasiz. Ikkinchi tarafini olib turib, bu tarafiga jo'natishingiz mumkin. Короче, rabochiy stol. Mana siz yuz tarafi deb tasavvur qilinglik. Mana buni biz orqa tarafi deb tasavvur qilinglik. Bo'ldi, ID kartangizni mana shuna to'rtta tarafini mana hozir plastik kartochkani просто namunasini jo'natyapman. Betga siz unaqa qilmang, o'yin qilmang. Просто men sizga ko'rsatish uchun bu narsani ko'rsatyapman. То есть ID ni yuz tarafini, ID ni orqa tarafini rasmga olasiz-da, jo'natasiz. Xullas, ID karta bo'lmasa muammo yo'q. Siz pasportga o'tasiz. Qanaqa pasport, yashilmi, qizilmi, muammosi yo'q. Xohlagan qo'lingizda qaysi pasport bo'lsa, pasport o'zingizniki bo'lishi kerak. Mana registratsiya paytida kiritgan familiyasim bor-ku. Mana yuqoridagi familiya ism, o'sha familiya ism egasi bizga kerak bo'ladi. Hozir pasportni mana shu yerda tanlaymiz, choose your document type deyapti-yu. Dokumentingizni tanlaydi-yu, pasportni tanlaymiz. Xuddi boyagiga o'xshab, uzoqdan rasmga olmang, J yaqindan rasmga olib qo'ymang, chunki butun mana bunaqa pasport ko'rinishi kerak deyapti. Mana buni bosamiz. Xullas, namuna sifatida mana qilib to'rtta qirrasi ko'rinadigan, hammasi o'qisa bo'ladigan, yaltirab qolmagan rasmlar bo'lishi kerak. Shuning uchun rasmga olib kompyuteringizga tashlab qo'yib, mana bu yerda knopkani bosib, o'shani yuklashingiz mumkin сразу. Agar yo'q, menda hozir kompyuterimda screenshot yo'q, iloji yo'q desangiz, mana bu yerda mana undalik turamiz. Telefon rasmi bor, o'sha telefon rasmini olamiz. Mana bu yerda QR kod chiqdi. O'sha QR kodni telefonni mundoq skanerlaysiz-da, telefoningiz kamerasini rasmga olib jo'natib yuborishingiz mumkin. Bo'ldi, sizdan talab qilinadigan narsalar shu. Shaxsiy hujjatlarimiz, ya'ni pasportimiz yoki birga emas, yoki ID kartani jo'natganingizdan keyin broker sizga hammasi tasdiqlandi deb qabul qildim deb sizga xabar jo'natadi. Registratsiya verifikatsiya qilib bo'lganingizdan keyin to'g'ridan to'g'ri mana bu yerga kredit yoki debit karta deganiga tushasiz. Bank kartasini yuklashimiz kerak. Broker bizdan bank kartamizni oldini orqasini rasmga oling deyapti. Так, agar siz kompyuterga o'sha rasmga olib tayyorlab qo'ygan bo'lsangiz, masalan, shu mamnun qilib, birinchi oldi tarafini открыть qilasiz. Ikkinchisiga orqa tarafini открыть qilasiz. Bo'ldi. Так, сразу sizga qonun qoidasini tushuntirib o'tay. Oldini rasmga o'tgan paytingizda birinchi oltita raqam bilan oxirgi to'rtta raqam ochiq qolish kerak. Qolganini kichkina qog'ozni to'rt burchak qilib kesib, ustiga qo'yib rasmga olsangiz bo'ladi. Mana bu yerda срок tugamagan bo'lishi kerak. Bu juda ham muhim va sizni familiya ismingiz bo'lishi kerak. Kimni pasporti o'tdi, kimni familiya ismi registratsiya bo'ldi, o'sha odamni karta nomi bo'lishi kerak. O'ylaymanki, tushuntirib oldim. Orqaga qaytamiz. Buni tanlaysiz, открыть knopkasini bosasiz, jo'natasiz. Ikkinchisini orqa tarafini ham rasmga o'tganingizda eslab qoling, mana bu yerda oldi tarafida birinchi oltitadan kelgan yopgan raqamingiz bor, o'sha raqamlarni yopasiz. Mana bu yerda CVV yoki CVC degan kodi bo'ladi, uchta raqam bo'ladi, o'shani ham ustiga kichkina qog'ozni kesib, ustiga qo'yib, yoniga bo'lsa plomasterchani olib yoki bo'lsam qalamni olib ustiga bunday imzo qo'yib rasmga olasiz-da, просто o'sha brokerga jo'natasiz. Agar tayyor rasmga olib qo'ygan fayllaringiz bo'lmasa, mana bu yerda telefonni значок turibdi, o'shani ustiga bosasiz, mana bu yerda QR kod chiqadi. Xullas, bu yerda tushuntirganimdek, skanerlaysiz, keyin
telefoningizni kamerasidan rasmga olib, brokerga jo'natib yuborishingiz mumkin bo'ladi. Так, hozir bizga bu kerak emas. Hammasi joyida. Bo'ldi, mana shu. Aynan siz pasportingiz bilan bank kartangizni jo'natsangiz, broker sizni verifikatsiyadan o'tkazadi. O'ylaymanki, biz hozir registratsiya va verifikatsiya degan savolingizga javob berdim. Endi keyingi savolingizga o'taman. Bu real hisobni ochish va intiturga qanday qilib uni ulash. Bo'ldi, shu savolning hozir javobini berib o'taman sizga. Alpari degan sanchoga bo'lsamiz, ya'ni bu bizani asosiy bo'limga olib chiqadi. Bu asosiy bo'limda real hisob ochish uchun открыть счетni bosasiz, Forex Metal Spot deganini bosasiz. Undan keyin mana bu yerda открыть счёт degan knopka bor-u, bu yerda siz o'rningizga hammasi uchun настройка qilingan standart hisobingiz dollarda bo'ladi, real hisob ochilyapti. Mana bu yerda торговые условия degan joyini o'qishingiz mumkin. Mana bu yerda открыть счёт knopkasini bosamiz. Bizani hamma narsa уже настройка qilingan, shuning uchun lishni narsani temizadi. Открыть счёт knopkasini bosamiz. Broker bizga mana login jo'natdi, bizga mana parol jo'natdi va bizning serverimiz qaysi bo'lishini ko'rsatib berdi. Bizda real hisob ochiq, endi shu real hisobni olib turib, MT4ga ulashimiz kerak. MT4 qayerdan olaman desiz, mana bu yerda skachать MetaTrader 4 deb qo'ygan. Skachать deb bosamiz. Windows kompyuterda bo'lsangiz, mana bu yerda skachать platforma bor. Bizda уже tayyor mana Windows logotipi va skachать platforma turibdi. O'shani bosib, сразу скачать qilishingiz mumkin. Bizda skachать boshlandi. Agar yo'q, menda Windows emas, menda Mac da do'sh desiz, mana bu yerda platforma для Mac deganini bosasiz va mana bu yerda skachать platformani bosasiz. Bo'ldi. Agar siz qo'lingizda telefoningizga сразу ulab ketmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerda MetaTrader Tor va mana bu yerda skachать из Google Play bor. Telefonda qanday qilib registratsiya, verifikatsiya qilish bilish xolasiz, mana bu videoni ko'rishingiz mumkin. O'sha videoda men sizga ko'rsatib berganman boshidan oxirgacha qanday qilib telefonda registratsiya, qanday verifikatsiya va hozir mana shu kompyuterni versiyada bergan savollaringizga javob berib ketaman. Aytaman, telefonni versiyada qanday qilib bugungi berilayotgan savollarga javob berib o'tganman. O'ylaymanki, u videoda ham sizga juda ham ko'p foydali narsalar bo'ladi, chunki telefon hammaning qo'lida bor. Hammaga kerak narsa baribir o'sha video. Qarasiz, ko'rasiz, obязательно лайк, комент qoldirasiz. Так, men пока sizga telefon versiyasi haqida gapirgunimgacha Alpari уже скачать qilindi. Demak, buni chetga olib turamiz. Запустить от имени администратора. Мы это далее набосамыз. Барбас кутамыз. Бір минутки ям бормейді установкасы. Болы. Готово набосамыз. Так, бу очерваткен учерпташимыз. Бізді хозы чалғыт маслы учу. Мы это Alpari MT4 деген логотипли иконканы 2 марта босамыз. Веким нахолып открыть кнопкасын босамыз. Очерады. Замамын админа хатурамыз. Демо счет тем, реал хсоп бем. Узымыз личный кабинеттан создавать храмыз. Так, буны учерптурамыз. Чунки бізді. Так, орқи қайтамыз. Яна бір марта орқи қайтамыз, орқи қайтамыз, орқи қайтамыз. Бойыңы бөлімге қайтты. Брокер бізге берген счет, рақамы, логин, пароль, сервер, қамасы счетті. Мәбетті нет связи деген елзу құрбасыз о. Ушанге босып логинны босшымыз мүмкін. Екі мұсам, мәбетті файл деген жойыны босамыз. Пасырақ құчамызды подключиться к торговому счету дегенны бір марта босамызды. Мәбетті логин, пароль, сервер деген. Мәні бізан логин, пароль, серверімізді. Логинымыздан оламыз копируйте қырамыз. Вәкі ставите босамыз. Паролям оламыз копируйте қырамызды. Пароль деген жойге ставите босамыз. Alpari стандарт 2. Ирыммасыз, мұна оптырып, копируйте қылып, мұна оставите қысызам. Болды. O'zi avtomatik tanlanadi. Agar sizning kompyuteringiz bo'lsa, xranit lichnu informatsiya, ya'ni mana shaxsiy ma'lumotlarimni mana shu kompyuterda saqlashim mumkin deysiz mumkin, agar o'zingiz kompyuteringiz bo'lsa. Agar yo, o'zim kompyuter emas, boshqa odamning kompyuteri desangiz, galochkani olib tashlaysiz. O'zingizniki bo'lsa, qoldirasiz. Xolos, o'ylaymanki, tushuntirib oldim. Login degan knopkani bosamiz. Bir pas kutamiz, mana bu yerda kotirovkalar ishlashni boshlaydi. Bo'ldi. O'zi ovozli signal keladi, o'sha ovozli signal va mana bu yerda kotirovkalar ham o'zgarishni boshlaydi. Bizga kerak bo'ladigan narsalarni hali отдельно tushuntirib o'taman. Qarochi, biz hozir MT4 skachat qildik, unga real hisobimizdan uladik. Agar siz hozir to'g'ridan-to'g'ri ishlashni boshlamoqchi bo'lsangiz, sizga hisobingizni to'ldirish kerak. Hisobingizni to'ldirish uchun nima qilasiz? Yana Alpariga qaytasiz. Alparida mana bu yerda pasroqga tushadigan bo'lsangiz, hisobni to'ldirish va pul mablag'larini yechib olish degan joyi bor. Mana bu yerda transaksiya turi, ya'ni hisobni to'ldiryapmiz, qayerdan to'ldiryapmiz, ya'ni hozir biz verifikatsiya qilayotgan paytimizda kiritgan bank kartasi bor-ku, o'shani tanlaymiz. Pastki qaysi hisobimiz, aynan mana shu 372 990 019 bo'lsin. Sizniki boshqacha bo'ladi. O'shani tanlaysiz. Mana bu yerdagilarni tanlamaysiz-da, aynan savdo hisoblari to'g'ridan-to'g'ri tashlasangiz, o'sha mana bu yerda balans degan joyda уже ko'rinadi. Mana shu to'ldirasiz, sizning balansingiz betga ko'rinadi сразу. Davom etish degan knopkani bosamiz. Betta, mana bu yerda UZD turibdi-ku. Misol uchun sizda UZS bo'lishi mumkin, O'zbekiston summa. Siz, misol uchun 1000 dollar kiritmoqchisiz yoki 10000 dollar, o'shani mana bu yerda dollarda yozasiz. Mana bu yerda qancha so'm bo'lishini ko'rsatib beradi. Yoki naborot. Qarochi, bu yerda hozir mana ikkalasi USD bo'layotgani uchun hozir men sizga to'g'ri aytib bera olmayman. Ну, в общем, aytmoqchi bo'lgan narsam tushundingiz degan umiddaman. Mana bu yerda dollarni ko'rsatasiz. Bu yerda komissiya 0, konvertatsiya yo'q, то есть 1000 so'siz 1000 tushadi, 10000 so'siz 10000 tushadi, 100000 so'siz 100000 tushadi. O'ylaymanki, tushuntirib oldim. Hech qanaqa komissiya yo'q. Bu yerda bizdan seriya pasportini so'rayapti.
davom etish degan knopkani bosamiz. Bu adashmasam hali pasportimni kiritmaganim uchun yoki bo'lmasam hali birinchi marta depozit qilganlar uchun pasport seriyasini so'raydi. Xullas, bu narsaga ham tayyor bo'lishingiz kerak. Keyin tekshirdi, hammasi to'g'rimi? Transaksiya to'g'ri hisobni to'ldiryapsiz, qaysi kartadan tashlayapsiz, qaysi hisob raqamiga tashlayapsiz va qancha summa tashlayotganingizni tekshirdi. Hammasi joyida, pul mablag'larini o'tkazish degan knopkasini bosasiz. Biz ana boshqa bo'limga o'tkazyapti. Mana bu yerda 4 ta bo'limi bor. Nima yozishim kerak bu yerda desiz, kodlashtiring. Kart number degan-ku. Kartani nomeri, mana bu yerda kartani yozdik-ku biz siz bilan. 1 2 3 4 5 6. Qarochi, mana bu 16 ta raqami mana bu yerga yozasiz. Mana bu yerga yozasiz. Kart holder, mana bu yerda karta ism, familiya sizikimi, sizniki emasmi tekshirasiz. Agar noto'g'ri bo'lsa, to'g'ri xuddi kartadagiga o'xshatib yozasiz. Keyin MM YY deb yozib qo'ygan-ku. O'sha narsa mana bu yerda 0101 turibdi. Masalan, uchun kartangizni amal qilish muddati, masalan, 0424 bo'lsin. Taxminan mana bu yerda CVV, CVC. Demak, CVV, CVC nima u desiz? Kartaning orqasini o'g'rasiz-ku. Kartaning orqasida mana bu 3 ta raqamdan iborat kod. CVV bo'ladi yoki CVC bo'ladi. 3 ta raqamni kiritasiz, pasroq qo'shasiz, bosasiz knopkasini. Xato chiqadi, chunki men yo'q narsalarni yozib tashladim. O'zbekiston kartasi bilan ham xuddi shunaqa usulda kiritiladi. Buning uchun, tak, alparini bosamiz. Yoki masalan, главныйni bossak ham bo'ladi. Пополнение счёта и вывод средств degani bor. Bu 3-chi knopka bo'ladi. Пополнить счёт degan knopkasini bosamiz. Mana bu yerda Humo UzCard, qaysi biri qulay? Yoki Visa, MasterCard. Biz Humo UzCardga kiramiz. Broker so'rayapti. Nima qilasan hozir deyapti. Tip operatsiya deyapti. Biz hozir hisobimizni to'ldirmoqchimiz, to'g'rimi? Пополнить счёт bo'yapti. O'shani qoldiramiz. Biz agar kartamizdan mana bu hisobimizga pul o'tkazmoqchi bo'lsak, пополнение счётani bosamiz. Endi keyin Humo UzCard tanlaymiz. Xohlagan bittasini tanlaymiz. Humo yoki UzCard ikkalasidan bittasini tanlaydi. Куда зачисляем deyapti. Доллар счетымызға ма, евро счетымызға ма. Доллар орамызы, бетті ұзысы бұп тұру ұрады. Продолжит кнопкасын босамыз. Так, бетті минимальная сумма перевода бұ 50 мин сом. Бетті сразу маны. Долларда қанча большіні курс тұтты. Екі болмасам, максимал айнан банк картадан. Депозит кіртішімізі бұнком бұген сумма. Так, не-не-не. Так, бу 20 миллион сом, яни 1772 доллар бўлди ва 39 цент. Продолжите босамиз. Поле обязательно для заполнения. Майл. Агар шунчалик продолжить кнопкасини босамиз, шунга паспорт данные бермаганим учун мандан паспорт данныйларимни сўради. Бу ерда текширасиз. Тип операция. Ҳозир ҳисобингизни тўлдиряпсиз. Откуда переводим? Humo UzCard. Айнан. Humo'дан ёки UzCard'дан ўтказасиз. 0%. То есть комиссия бўлмайди. Куда зачисляем? Qaysi litsvoy счетке, яни долларовый счетымызге отқызуамызы, қанча отқызу отқанымызы сумды, қанча отқызу отқанымызы долларды курсу отты, перевести средствоны босамыз. Бізаны кейінгі бөлімге отқызып, это uzpayprocess.vip. Короче, бұл өзбекше Өзбекстан карталардан тудырыш площадкасы, беттен хоу тұрмасы бұлады, хама нәрсі типа конфиденциал, ешкімге еш нәрсі берілмейді. Бетті сіз номер картезі өзшіз кері, и картезі қайсы ойге чан амал қылышы. Сонда шон мысалы үшін 01, 24-ші ел болсын. Оплатить. Манда, конечно, ошибка банка эмитента. Повторите попытку позже. Короче, деп это номер картаги. Картезы рақамын езасыз. Срок годности дегенеге. Мамбеттеге срок годности бору. Бой еттіміз сізге срок отмаген болыш керек картезы. Ушаны олып тұрып мамбекке езасыз. Болды. Қану қылып депозит кіртіш көрсаттым деп соплейлі. Орғи қайтамыз. Енді қану қылып ішілеген пілімзаны оптырып. Картамызыге ташашымызы мүмкін. Деген соболген сразу шетті көрсетіп кетімі. Пополнение счетымыз бізге вывод средств керек. Вывод средств болсамыз. Енді бізі қаттан олымызы. Олымызы, мәмбетін, осыншы бізді тахмина олейлі, мысалы үшін, лицевой счет долларовый. Так, куда зачисляем? Қатке отқызмақшысыз полиция дұтты. Мою банковскую карту. Маны банк картамге отқызын дұсыз. Мысал, Humo UzCard таңлығымызы. Шығана комиссия болмайды, қанша шығарсыз, шыншы отқызады. Продолжит кнопкасын болсамыз. Бетті бізі, минимальная сумма перевода, яни 50 мин болады. Максимальная сумма перевода 5 миллион. Бойы кіртіш 20 миллион, шығарыш 5 миллион. Ешқана қамамайы. Тор марттаги бөліп, шығар осыз болады. Бұл бір марттады тоқтап қолымайды. Тахмина 5 миллион олдей. Узысыге 5 миллион язамыз. 47 доллар болды, 55 цент. Номер картаги болсамыз. Картезі номерін езасыз. Сізді ісімі, фамилиясы езілген карта бар, ко верификация қоткенде кірткен картез. Ошы картаны номерін езасыз. Ва я хочу уточнить причину. Уточнять қымасызан болады. Продолжить кнопкасын босасыз. Манда бетті болмейді, конечно, ма иоқ номерлен теріп тышады. Бізге керек болады деген нәрсе, бұл chiqarib o'tgan paytimizda broker kod jo'natadi. 4 ta raqamli kod bo'ladi. O'shani olib turib brokerga yana boshqatdan jo'natasiz. Bo'ldi, hammasi joyida bo'ladi. O'ylaymanki, kiritish chiqarish degan savollarni ko'rsatib o'tib ketdim. Orqaga qaytamiz. Endi keyingi savol bu demo hisobi qanday ochaman degan savol. Hozir demo hisobi ochamiz siz bilan. Endi to'rga ulaymiz. Uni qotiroq turing. Yana mana bu Alpari degan bo'limni bosamiz. Asosiy bo'limga chiqdingiz. Открыть счетni bosasiz. Forex, metalli, spot, SFD ni bosasiz. Bu yerda biz уже
отключить от камимзаде, мобида реальный боб-труп, ты обязательно учебный сынов очень скерю. Я не демо особо рад. Возьми демо стандартным тетор. Это начальный баланс. Баланс из ханча. Мы соответственно с колледжеги мимблян и шляп кормочится. Лекин демо особо. Но у здесь нам кормочится. Мачте уже особо ее засыс. Какие бусы? У здесь демо миллионер с фата дах с кормочи бусы. Мы обе это бр миллион засыды. Открыть счет денег на указан был засыс. Брик секундку там за. Ходобой реал собте брокер бзаге. Логин, маном пароль, занос сервером за. Уже она бердаю. Худуша нарсана биттем бервата. Эмтетор скачать хамим за. Чунки бзаже уже скачать хабугем за. Захоз машу логин пароль сервера МТ-торги улимза. Так, блин, опташ аптрамс. Яна, мам бетки чамзе, холес есть бетан, логин больше измоку. И окей, мусам файл, типа там, подключить к торговому счету. Шана больше измоку. Так, логин ге, мама на олямзе, копировать, мама на буса учрамас, ставить кнопку классный босамс, пароль кучрамас, пароль мама на удалить хутрамзе, ставить кнопку классный босамс, альпари стандарт ике, альпари демо кирипсы. Но улямс, рухата, альпари демо на топом зады, буду. Логин кнопку классный босамза. Мобита нет связи и сразу узгарда хамаса. Теперь харит гемуси, альпари демо, демо счет деген я озвучихта. Так, мобита бошка сервер очевда, деме плюс боссы, мамбу альпари стандарт ике, мамбу телерайнда трупта, буб зана реал собумза. Мам типа демо трупта, озу мама, ике марта боссы, логин на босса, зы сразу альпари стандарт киотти. Оза, аджирачи изучу, мамбу торговля деген джойгу чту, баланс 0-0, чунки бзаха депозит хмали. Так, бунучи рамзе, альпари демон и кимарты босамыз, мабы уже типа деги тилеренко одамчаны. Басы дегесіні кима босы, яшыл рейнді. Ушаны босамыз и кимарты, логинны босамыз. Баланске қарап тұрас, баланста 1 миллион демо доллар бор бізеді. Ойлиман ки, демо хсоп очеш, оны МТ-торге уляш, оны еткенче. Оны қанды қолып тулдыреш, деген нарсы қоп кетті. Хулес, орқи қайтамыз, сразу машты курстып кетей. Мысалы үшін сіз 1000 доллар ташадейс, сізі шөтейс, қарғыдыр мөджізелер юз беріп, минуске кіріп кеттіз дейлі. Яна, орқи қайтамыз, альбариге чықтик, асоси бөлімге чықтик, бізі бетті хулесе мабетті майи шита деген кнопканы болшымыз мүмкін. Екі мұмыса мабетті майи торговы шита кетшімізі мүмкін. Керастан битасы. Хамасы да кемге қана құлебісі. Так, бетті бізі реал собымыз бор. Мұны реальный, мұны учебный. Мұны реальный, мұны учебный. Улес, учебный счетті, мабетті, пополнить кнопкасын болсасыз. Мысал үшін бізге 999,000 керек бізге. Пополнить кнопкасын болсамыз, мұны бізге 1,999,000 езілді. МТ-торге ұлта деген бұсек, мұны біз анақ собымыз моментально 999,999-ге көпайды. Енді реальныйге ұтамыз. Реальныйның собыны қанды тұлдырамыз әдісейіз, мұны бізге пополнить кнопкасын болсасыз. Бойы сізге көрсеткенімде пополнение счеты тұрады. Так, карточки затанлисыз, ашу хсоби затанлисыз, продолжить деген кнопканы босасыз, ваху козу. Агер ой утқызу оргемысыз, яна орқи қайтарып, көрішіз мүмкін. Оз яна асоси бөлімге қайтамызы. Так, ма бетті номер счетаны боссыз, карточка счеты дегені бор. Бетті сіз, мысал үчін, сіз мысал үчін, кредитный причон узгертір мочсыз. Кредитный причон узгертіршіз мүмкін. Мома бумиды, йоки мусам пополнить счет қылшіз мүмкін. Так, тип счетаны узгертір омесіз, пароль для входа на торговую платформу, изменить кнопкасын боссыз, новый пароль, повторите пароль. Так, новый пароль, деньги пароль ешь из муку, еще пароль кайтарасас, получить код до боссасас, мы соли чё, мабы босан, получить код до босса деньги боссы, код подтверждения нам за телефон номером за геолямза, регистрация пайта краткиан, телефон номером за геолямза, код до озамза, мы соли чё, еще код до джоната дио, изменить пароль кнопку на боссасас, болда, сзэ, коды из узгарада, ой, лиманки, мама, ну, я запоясас. А сосе болим геотамазе. Я на хопке тьян кичкина, сауэлле. Мы с вами сейчас, мама, личный кабинет на чехке ты сделали, выйти к нукас на боссамазе. Мама, это сосе чинарса на сохранить их поймаги на сделали. Вот, чинарса йог, ну, махалямзе. Мама, это входящий на боссамазе, обновить халямзе. Брокер бы закидчу на ткен хабар ларбор. Если ты бусы, бронь та с тхалящим зачун, торт тарахам на иборот, код бороду. Керемас бы заги. Кинчсе, мама, кинчи хабары. Брокер бы закидчу на ткен хабары борку. Логин в пароль джун на ткен. Торома, уша логин в пароль. Бізі личный кабинетке кіршіне үшіләтшіміз керек. My Alpari логин оламызды копируйте босамыз. Ставить кнопкасын босамыз. Енді My Alpari паспортты оламызды копируйте. Пароль деген жөйге ставите босамыз. Агар өзіз компьютеріз босы, кенші марта мамынақы пароль логин қыдырып юрмасын лейі қоқылесез, запомнить кнопкасын бос шиз мүмкін. Агар компьютер сізге болмасы, бұны босмейсізді, просто байти кнопкасын босасыз. Бірпас күтамыз. Бойы яны қайтар болтама, мабет сахрайынды қымақшы болсайыз, бұлсы сізі компьютеріз болыш керек. Агар, йо, бұл маны компьютер маз десейіз, нет кнопкасын болсасыз. Бұлес, личный кабинеттен шығып кетіп болсайыз, қанды қалып кіріші сізге көрсаттым. Яна екісті хат жонаткен брокер бізге, тепада маны логин пароль езіп қоймадым, есімден шығып болды, қаттайды ұ, белгісі ұчып кетіп болды ұ, десейіз, паника қылыш керек емес. Любой нәрсені брокер сізге хабар қылып жонатады. Мабетті бірінші хабарды мана сізі стандарт МТ-тор аккаунтыңыз, яғни бұл реал хсап, МТ-тор стандарт
Tekshirish uchun mamnun qilasiz. Tak, MTTurga o'tasiz. Alpari standart mana 372 990 19. 372 990 19. Qadr skopirovat qilib tashab qo'yishingiz kerak, yo'qotmaydigan joyga yoki bo'lmasa prosta pochtani to'g'rilamang. Ikkinchisi bu bizani demo hisobimizni parol logini. Mana 152 816 70. 152 816 70. O'ylaymanki tushuntirib oldim. Xullas, mana shu xabarlarni yo'qotmang yoki bo'lmasa saqlang deb qo'ying, screenshot qilib qo'ying, o'zingizga yo'qotmaydigan joyga qog'ozga yozib qo'ysangiz ham bo'ladi. O'ylaymanki, bugungi video sizga ma'qul bo'ldi. Like, kommentariya qo'yish esdan chiqarmang. Ekraningizdagi QR kod sizni to'g'ridan-to'g'ri bugungi registratsiya bo'limiga o'tkazadi. Agar QR kod menga noqul etsangiz, videoning tagida sizga link qoldirganman. O'sha link orqali to'g'ridan-to'g'ri bizani mana shu Alpari registratsiya bo'limiga o'tishingiz mumkin bo'ladi. Kommentariya, like va подписка кнопкасын обязательно босып қойын, бұл маңге жерде ем қотты мотивация береді. Кейінгі видеоларда яна көрішеміз. Жөні заман болсын, сіз білен дәді болды.